3 kundan beri qidirmagan joyim qolmadi. Na telefon ishlaydi, na bir xat xabar bor. Shu beboshginamni topib beringlar, jon ukajon. Xotiram men topiladi. U uchun bizga ko'proq ma'lumot kerak bo'ladi. Xo'sh, uni ism sharifi, manzili yozildi, ha. Ishlaydigan joy qayerda? U yog'ini aytsam, o'likiday ish yopmas. Bir ish joyini ham tayin yo'q. Tirichilik nimadan unda? Undan buni, bundan uni olib sotib yuradi. Xullas olib sotardi. Menga qarang. Biron nima sotib olish uchun yoki biron nimani sotish uchun 3-4 kunlab uzoqlarga ketib qoladigan odati bormi? Ha, bir safar shunday bo'lgan. Xullas o'g'irlik bilan qo'lga tushib qolgan. Uyini egasi 2 kun oyoq qo'lini bog'lab uyda olib o'tirgan. Yana shunday bo'ldimikin akam? Avval sudlanganlarding? Ha, lekin o'g'rilik uchun emas. Bir safar bittasini urib, mayib qilishiga oz qolgandi. O'shanda 15 sutkaga o'tirib chiqqandi. Uydagi oilaviy muhit qanday o'zi? Shunchalik borguncha qarab turganmisizlar? Ochig'i, Azizbek o'zimni o'g'limmas. Rahmatli akamdan qolgan yolg'iz yodgorligim. Bechorani ota-onasi bir kunda o'tib ketishdi. Bu tarbiyasi menga qolganda, shu ko'ngli o'ksimasin deb qattiq tegmaganman. Shunga sal erkaroq o'sgandi. Tushunarli. Uni oxirgi marta ko'rgan bilganlardan surishtiramiz endi. Men rosa surishtirdim. So'ramagan odamim qolmadi. Aynan kimlardan surishtirdingiz? Shu eng avval Erkinjondan. Erkinjon deganingiz kim? Nega aynan undan boshladingiz? Erkinjon, yaxshimsan bolam? Bu menman, Azizbekning onasi. Alo, eshitaman. Nobodo, o'g'lim yoningda emasmi? Yo'q, yonimda emas. Nimagaydi, xola? Kecha darvozamiz oldiga kelding. Signal chalding, chaqirding. Tesha olib chiq, o'choq kavlab qozon osamiz deding. Keyin birga chiqib ketgandinglar. O'shandan beri uyiga kelmadi. A, to'g'ri. Billa chiqdi. Lekin u ko'chaning boshida tushib qolgan edi. Anamcha ish chiqib qolgan edi shakli. Lekin ko'rinishidan qatgandir shoshotgan edi. Yo'q. Kechroq telefon qilganimda, "Amana, Erkinjonlar bilan qirda o'tiribmiz" degandi-ku. Ha, yo'q, bo'lishi mumkin emas. Ha, gaplashganingizda emasmidi? Ha, gaplari sahar chalkashib ketayotgandek bo'luvdi. Ana, ko'rdingizmi? Shunga adashib, meni ismimni aytorgan bo'lishi mumkin. Qaydam, nima qilsa bo'larkina bu daydini? Siz yaxshisi xola Kamrondan so'rab ko'ring. Moshinadan tushib ketayotganda Kamron bilan ko'rishaman degandek qiluvdi lekin. Ha. Rosti o'zim ham ikkilanib qoldim. Gaplari poyintoy, soyintoymi dey. Birga ketishganini o'z ko'zlarim bilan ko'rgandim. Ularni orasidagi munosabatlari yaxshimidi? O'rtalarida kelishmovchiliklar bo'lib qolmaganmidi? Ha, endi yigitchilikda bo'lib turadigan gap so'zlar de.
Birikki çıkmış bulup, ondan kegin apok çapok bulup geçişkendi. Nima mesele de tartışıp buluşkendi? Şu Azizbek bir yılca oldun, erkin canını koyun olgendi satı bir işke. Ana uşa koy, yolda olup kalgendi. Erkincan şu koyunu pulunu bir sandıp turib olgan. Azizbek bolam, avuzi menga kasal koy bergan sandıp. Shunaqa bosh og'riq masalada ukam. Demak, oldindan qaslashib turishgan ekan-da? Yo'q, orada ular tinchib ketishdi. Nima deb o'ylaysiz? O'sha Erkinjon deganlari qo'lingizga biron nima yomonlik qilishi mumkinmi? Ya'ni qasd olish maqsadida. Yomonlik? Qanday yomonlik? Anglolmadim ukam. Masalan, aldab chet elga sotib yuborishmi yoki g'ayriqonuniy yo'l bilan qamab qo'yishmi? Urush, qiynash kabi. Bir safar bo'ldi degandingiz-ku. Yo'q, Xudo saqlasin. Jo'nchalikka bormasa kerak. Bizga o'sha Erkinjon degan manziliga. Ilojisi bo'lsa, telefon raqami ham. Darvoqa yana bir odam ismini aytgandingiz. Yana bir odam? Ha, ha, Kamronmi? Onajon, onajon. Bu menman, menman. Azizbek, o'g'lim, senga nima bo'ldi? Nega hamma yo'g'ing qon? Axir o'ylab gapiryapsan. Necha kundan beri yo'qsan, bolam? Axir seni qidirmagan joyim qolmadi bu yerga. Sog'inib ketdim ku, o'g'lim. Sog'inib ketdim ku, seni. Xavotir olmang. Men yaxshiman. Ota-onamning oldidami ona? Xayr. Yo'q. Yo'q, aziz. Ketma, o'g'lim. To'xta, Azizbek. To'xta, o'g'lim. Ketma. Ketma, meni tashlab ketma, bolam. Qayerga ketyapsan? Ketma, o'g'lim. Kamron, nimaga qochib yuribsan mandan? Telefon qilsa telefoningni ko'tarmaysan. Tinchlikmidi? O'zi ishim boshimni oshib yotibdi. Vaqtim yo'q. Tezroq gapiring. Tufurdim o'sha ishingga ham, eshitdingmi? Qani mani bolam. Unga borsam, senga bor deydi. Senga borsam, unga bor deysanlar. Nima qildilaring bolammi? Sallada bir gap bor. Agar o'g'limga nimadir qilgan bo'lsalaring, aytib qo'yay. O'sha yetimchangizni kimga keragi bor? Menga kerak. Tushundingmi? Menga kerak o'sha yetimcha. Yer tagidan bo'lsa ham topasan. Bo'lmasa? Nima bo'lmasa? Qo'lingizni oling. Yaxshi ham o'zingiz tug'magan ekansiz. Qamataman. Sallani qamataman. Shu gaping uchun ham qamataman. Tushundingmi? Qamataman. Bilganingizni qiling. Xo'p, Mahmudov bilan sizni ko'rsatmalaringiz bir-birini inkor etyapti. Rostdan ham o'sha kuni hammanglar birgamidinglar? Ha, birga edik. Aynan qayerda? Bahor keldi. Shunga tabiat qo'ynida piknik qilamiz deb soqoqqa borgandik. Aniqmi? Ha, aniq. Unda nega Mahmudov Oqtosh yo'lida edi, dedi? Ha, avval u Oqtoshga boraylik dedi. Keyin hammamiz kelishib soqoqqa ketdik. Maslikda manzilni adashtirgan shekilli. Unda ichkilik qayerda ichildi? Soqoqda? Unda qanaqasiga yo'lda mast bo'ladi? Yo ichkilik ta'sirida mashina boshqardi demoqchimisiz? Ha, unchalik ichmagan edi. Mayli, keyinchi. Keyin o'tirdik, shashlik pashlik degandek orada qittay-qittay oldik. Azizbek
o'zini o'zi ketaman deb qoldi. Qayerga desak, Firuzanikiga dedi. Qancha gapirmaylik, ketdi shu. Firuza degani kim? Umi, haligi ko'cha tilida aytganda Azizni yangi kenayishkasi. Shunday. Menga o'sha ayolning telefon raqami hamda manzili kerak. Gap yo'lagan. Oldigan. Sog'ligimiz uchun. Oldik. Lekin boru tan olish kerak. Malladdes odamsan, Erkin. O'zlari ham chakki emas. Bir og'iz gap bilan shuncha ish bo'lib ketdi, lekin mazza qilib o'tiribmiz. Qani Kamronjon, mana shu gap uchun yana bitta qo'yingchi. Qo'y. Gap bo'larmi? Lekin bajonidir qo'yaman. Tegun qot. Yo'g'i hozirgina xomiyimizni maqtab turdik. Bu yog'i chatoq bo'ldi-ku. Mashinaga qarab ko'ring, balki bordir. Ha. Ol. Atta. Amashi oxirgisi edi. O'zi aslini olganda ayrimlarsa uyalsa bo'lar. Yo'q, to'g'ri. Tekinga keldi. Tekinga yeb ichyapti. Tag'am bu birinchisi emas. 2-3 soatdan beri shu ahvol. Bizgina uyatam kerak edi odamga. Yo'q. Men o'tgan safarchi ichkiligini ko'targanman. Birovdan tiliq suv joyim yo'q, tushundingmi? Men senga aytayotganim joyim yo'q. Yeb egasini topadi. Agarchi menga qara, Erkinjon. O'sha gap egasida-chi, mashincha g'urur degan narsa bo'lsa-chi, tushunmadim. Boyadan beri ikkalang menga shama qilib olsanlarmi? Menga qara ikkalangni. Sanlarni qo'lingga qarab qolgan joyim umuman yo'q. Bunaqa minnat qilayotgan bo'lsang, boshidan oq aytgin edi. Latta chaynarlik qilmasdan. Olib berganing qaytdagi yo'q xashagi aroq minnating osmon tusallagi. Ya og'zingga qara gapir. Senga hali hech kim hech narsa demadi. Tushundingmi? Ish kerak bo'lsa mana men aytaman. Nima deysan, xo'sh? Gapir. O'tgan yilda ishing esingdan chiqdimi? Shu qo'yni o'ldirib qo'ymaganingda kim bilardi? Hozir ikkita tug'armidi balki. Demak, menda jamiga 6 million qarzing bor. Tushunasanmi? Mana indami yurubman-ku. Tekinxo'r, bir nima deyolmaymi senga? Erkak bo'lsalaring agar, kelib men bilan o'tir. Bo'lmasam borib, ko'ylak lozim ishtoningni tiklaring. Xotin chalishlar. Qayoqdagi bir sasiq qo'y uchun kerak bo'lsa, onangni sotishdan ham toymaysan. Menga qara, nima deyapsan? Onamga til tekitmaydi, tushundingmi? Odam bo'lib qoldingmi, ay iflos? Erkin, sol yurun! Sol aylantirin, maladis! Erkin! Sol, och yukini! Erkin! Maladis! Maladis! Tergo, o'sha sizlar nomini qayta-qayta tilga olgan Feruza ismli ayolni ko'rsatmalarini ham oldi. Unga ko'ra nafaqat o'sha kuni, hatto boshqa kunlari ham To'rayev u yashaydigan manzilga bormaganini aytdi. Surishtiruv hamda maxsus tekshiruvlar ham To'rayevning u xonadonda bo'lmaganini isbotladi. Xo'sh, qancha yana yolg'oringiz bor? Eshitaman sizni. Axir necha marta aytishim kerak? Shu o'tirishdan keyin turib o'zidan-o'zi qaqqadir ketdi. O'rgimchak to'riga o'ralib qolgan pasha haqida eshitganmisiz? Tushunmadim. Nima deganingiz bu? Pashsha qancha ko'p pitirchilasa, to'rga shuncha ko'p o'ralib boradi. Oxiri o'ladi. Xo'sh,
Nima xo'sh, siz to'qib chiqarayotgan yolg'on ko'rsatmalar ham xuddi shunga o'xshayapti. Qancha ko'p aldashga harakat qilsangiz, shuncha shubhamiz oshadi. Tushunmadim, nimaga o'zingizni menga yopishib oldingiz? Men uni mendan boshqa tanishi yo'qmi? Bor albatta. Lekin u yo'qolishidan oldin sizni mashinangizga o'tirgan. Undan tashqari birga o'tirgansizlar. Oranglarda nizolar kelib chiqqan. Qolaversa, eng asosiysi sizda ayrim ruhiy buzilishlar borligi. Ko'proq siz bilan ishlashimizga yetarlicha asosan bo'lyapti. Ruhiy buzilishlar? Ha, bu gap qatta oldingmi? O'rgandik, izlandik, topdik. Siz 7 yil avval amakingizning qiziga tegajoqlik qilgansiz. Va siz javobgarlikdan qochish uchunmi? Yo rostdan birdaniga ruhiy kasallik dispanseriga tushib qolgansiz. Yaqinda esa u yerdan sog'lom bo'lib chiqib keldingiz. Men sog'ayib ketganman. Menda hozir hech qanaqa asorat yo'q qolmagan. Yaxshi. Shu gapni joyida aytdingiz. Qarangchi. Barcha gaplaringiz epidaninasigacha yozib olindi. Bu gal javobgarlikdan qochib qutula olmaysiz. Agar aybingiz isbotlansa albatta. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Onadan tug'ilganingga pushaymon yeysan, ichvatchi. Tuf senga. Erkin, shoshma, nima qilmoqchisan? Aziz. Aziz, ko'zingni och. Narrator. Nima qilmoqchisan? Chemam qulidan. Qo'shuvchingni erkin. Kapta. Shu paytgacha hech kim onamdan haqorat qilmagan edi. U basta endi. O'zida emasdi. Salxovringdan tushdi-ku. Maslik, rostlik deyilgan. Men hech kimga hech qachon onamni haqoratlatib qo'ymayman. Men shu arqonni o'zi tiliga boylashim kerak edi. Bir ikki borib kelsa o'ziga kelib qoladi. Ey, erkin, ahmoqlik qilmasdim. Azizbek To'rayevni jasadi topildi. Gumonlanuvchilar bilan birga o'tirgan joydami? Ular ko'rsatgan joylarni o'rgandik. Na maishat, na mashina izlari bor. Nazarimda ular tergovni chalg'itishga urinishyapti. Unda qayerdan topildi? Kanal bo'yidan. Lekin murdani daydiklar talab tashlagan. Qorin qismi, yuz, ko'zi, xullas 60%ini yeb bitirgan. Lekin u yerga aynan o'sha daydiklar sudrab borgan bo'lishi mumkin murdani. Tushunarli. Jinoyatga ishora qiluvchi biror dalil topildimi? Bu bilan ekspertiza shug'ullanyapti. Qizig'i esa jasadni qo'l oyog'i arqon bilan bog'langan. U arqon gumonlanuvchilarning biriga tegishli bo'lishi ham mumkin. Arqon? Qaysi birida mashina bor edi? Mahmudovda. Mahmudovda. Bu joylarga arqon bilan borish nimaga kerak bo'lgan ekan? Menda ikkita taxmin bor. Birinchisi, qasddan odam o'ldirish uchun o'zi bilan olib borgan bo'lishi mumkin. Ikkinchisi ancha sodda. Har ehtimolga qarshi yonida olib yurish uchun mashinaga solib olgan bo'lishi ham mumkin. Unda arqonni qaytadan ko'zdan kechirish kerak ekan. Hech bo'lmaganda mashina moyi yoki gumonlanuvchiga tegishli bo'lgan birorta DNK namunasi chiqishi mumkin. Unda tezroq ishga kirishing. Ushlab turish muddati tugayapti. Ozodlikka chiqqandan keyin uni topib bo'lmaydi. Kelishdingmi? Xo'p. Yaxshi. Erkin. Nimalar qilib qo'yding? Ya, vohma qilmay. O'lmagan bu hali. Ana, nafas olmayapti. Nima qara? Va o'lsa o'la. Azato bitta mashinadan qutulamiz. Yo'r ketdik. To'xta. Buni shunda qoldirib keta olmaymizmi? Buni qo'ysang-chi.
Moshinada bitta olib qo'yganman. Tortasanmi? Ichmayman. O'zing ichur. Aziz. Aziz, o'zingga kel. Nimadir qilish kerak. Aziz. Hozir o'ziga kelar. Vohima qilma. Aziz. Endi nima qilasan? Nima qilasan emas? Nima qilamiz degan? Yur, mashinaga chiq. Bu qovuradi. Jindimisan? Bu yerga kelganimizni, birga ichganimizni ko'pchilik biladi-ku. Kel, doktorga boraylik. Sen ahmoqmisan sen? Hozir buni olib borgan zohating bilasan qayerga ketishimizni? To'g'ri qamoqxonaga ketamiz. Unda nima qildingsan? Hoz. O'ylab olay. Qayerdan ham senga qo'shildim ha? Nima qilmoqchisan? Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, xorijga ketish uchun bilet olibsiz. Ha, shu mashmashalar tugagach tergov hali yakuniga yetgani yo'q. Rejiga ko'ra, bir haftadan keyin ketishingiz kerak ekan. Negaligini bilsam bo'ladimi? Shu o'zim ishlagani. Qiziq. Bu yerda topish tutishi yaxshi bo'lgan odam nima sababdan birdaniga ketmoqchi? Balki birorta boshqa sabab bor. Bir aylanib kelay devdim. Ham sayohat, ham tijorat degandek. Balki to'g'risini aytarsiz. To'g'risi shu. Ochib ko'ringchi. Arqon. Arqonni tanidingizmi? Yo'q. Bu birinchi marta ko'rishim. Yaxshilab eslab ko'ringchi. Tushunarli. Balki sizdan biz nohaq gumonlanayotgandirmiz. Mayli, tergovga yordam bermasangiz, sizni javobgarligingiz yanada qiyinlashadi. Bekorga tovon to'lab yurmang degandim. O'zingiz bilasiz. To'xtang. Davol. Boshqa joyga olib tashlaymizmi? Daryogami? Kanalgami? Yoki jargami? Ishqilib ko'zdan panaroqqa. O'zing pishirgan qush. Aylanib o'rgilib o'zing ichurasan. Men boshqa qo'limni ham tekizmayman. Menga qara. Bu ishni bilib boshladingmi? Bilib tugatamiz, tushundingmi? Bo'lmasa buni orqasidan sen ham ketasan. Qattan ham senga qo'shildim. Qattan inson bilan ishdim. Qara. Og'irdi. Shunaqa bo'ladi. Erkin. Tirikka o'xshaydi. Doktorga boramizmi? Yo'q. Shu yerga tashlab ketamizmi? Nima deding? Bitta yarimtasi ko'rsa yordam berar, ha? Yo'q. Bu bizni tikka sotadi. Hech bo'lmaganda qasd oladi. Sig'di. Tinchitish kerak. Qo'y endi shuni. Alamingni olib bo'lding, yetar endi. Yo'q. Hali olganim yo'q.
chiqdi. Nima qilyapsan, ahmoq? Naro tur. Nimalar qo'yding, ahmoq? O'chir ovozingni. Nima bo'ladi? Xullas, unga yordam berishdan boshqa choram qolmagandi. Adashasiz. Nima qilay? Birovga aytsang, seni ham o'ldiraman. Qamalib qaytsam ham seni tinch qo'ymayman dedi-da. Shunga. Undan keyinchi. Qotillik haqida xabar bermaslik, jinoyatni yashirganlik uchun ham javobgarlikka tortilishingiz mumkinligi haqida o'ylamadingizmi? Yo'q. Bilmasdim. Lekin siz baribir sheriksiz. Demak, jazo muqarrar. Axir men uni o'ldirmadim-ku. O'ldirishga yordam bergansiz. Sudda esa bu ham hisobga olinadi. Vahshiylikka ko'z yumish, jabrlanuvchiga yordam bermaslik bu ham o'ldirish bilan barobar. Demak, siz qotilsiz. Oyog'iga ortiq yashirishga urinishdan foyda yo'q. Keltirilgan dalillar, ekspertiza xulosalari. Baribir meni aybdor qila olmaysiz. Bundan tashqari bizda guvoh ham bor. Tushunmadim. Yana qanaqa guvoh? Au, qiradir deb pishirib qo'yibdimi guvohga? Kamron Jamshidov barchasini tan oldi. Bo'lgan voqealarni bizga aytib berdi. Biz esa ularni sudga taqdim etish uchun hammasini rasmiylashtirib oldik. Bo'lishi mumkin emas. U tuhmat qilgan. Meni ko'ra olmaydi. Men o'zi to'qib chiqargan. Men baribir tan olmayman. Menga qarang, Mahmudov. Tan olasizmi, yo'qmi? Haqiqat baribir haqiqatligicha qoladi. Qonun hamma uchun barobar. Jinoyatga jazo